Men sizni taklifingizni o'ylab ko'rdim. Xohlasangiz uyda o'tirib ishlashingiz mumkin. Nima qulaylik kerak bo'lsa, men sizga yaratib beraman. Chunki sizni men yaxshi ko'raman. Siz uchun hamma narsaga tayyorman. Hattoki mana shu qimmatbaho qog'oz va pullardan ham. Shartnomani bekor qilishga ham roziman. Faqat sizni bu hayotga nisbatan ko'ngli sinmasa bo'ldi. Men hamma narsani qilib beraman. Oybek, iltimos, bunaqa gaplarni bas qiling. Sizga to'g'risini aytdim, Nora. Chunki siz menga yoqasiz. Buni o'zingiz ham bilasiz. Xohlasangiz uyimdagilarni ham jo'natishim mumkin. Bo'ldi, qiling. Iltimos sizdan, Oybek. Nima siz meni ustimdan kulyapsizmi? Erini tashlab ketdi. Farzandini otasiz qoldirdi. Bu shunaqa yengiltakki qiz xohlagan gapimni aytaman deb o'ylayapsizmi? To'g'ri, otalarimiz qadrdon. Ular hamkor. Siz bilan biz ham yaqin tanish hamkorlarmiz. Lekin bu xohlagan gapini gapiradi degani emas. Nora, siz meni noto'g'ri tushundingiz. Men chin ko'ngildan gapiryapman. Axir ko'ngilga buyruq berib bo'lmasa ekan, ko'ngil kimga tushini faqat Xudo biladi. U bizni qo'limizda emas. Oybek, men sizni hurmat qilaman. Shu hurmatga har doim loyiq bo'ling. Mm-hmm.